Amerika Uyg'urlarni majburiy emgakka solganligi sababli Xitoyning Sharqi Turkistondagi atalmish ishlab chiqarish va qurilish biڭtۈەنىدىن paxta mahsulotlari sotib olishni chekladi. Amerika Tamojna va Chegara muhofizat idorasi e'lon qilgan bayonotda Amerika Davlat bexatarlik ministrligining barliq Amerika portlariga atalmish Şinjan ishlab chiqarish va qurilish biڭtۈەنىدىن kelgan mallarni musodara qilish haqida buyruq tushirilganligi uqtirish qilingan. Bayonotda Tamojna va Chegara mudofaa savdo ishxonasi mahbuslarning ishga o'rinlashishini o'z ichiga olgan majburiy emgak bilan ishlab chiqarilganligi to'g'risidagi uchurlarga asosan biڭtۈەن ishlab chiqargan paxta mahsulotlariga Tamojna o'tkinchi to'xtatish buyrug'ini ishiltish to'g'risida buyruq tushirdi. Amerika hükümeti 7. ayda Sharqi Turkiston Uighur va boshqa musulmonlarga qaratilgan bostirishlar sababli Amerika şirketlerini bu rayonda savdo qilayotgan Xitoy şirketlaridan mahsulot sotib olmaslikka ogohlantirgan. Xitoy ijtimoiy taratqulardan kelgan sin ko'rinishlarga qaraganda, Sharqi Turkistonda Uighur ayollari Xitoylarning zavodlarida hatto erlar uchunmi og'ir hisoblanadigan jismoniy emgaklarga selinmoqda. Sin ko'rinishlarda yosh Uighur qizlari va o'rta yoshli ayollarning Xitoy egiligidagi yog'ochchilik zavodi, so'lyav ishlab chiqarish zavodi va polot pishiqlab ishlash zavodidagi majburiy emgakka selinayotganligi ko'rsatildi. 2017 yildan boshlab Xitoy doiralari yeshining cho'ng kichikligiga qaramasdan Sharqi Turkistonda millionlagan Uighur erlarini jazo lagerlari va turmalarga taqdi. Turmushini qamdash uchun jafoliq ishlashga majburlangan Uighur ayollari Xitoy o'lkalaridagi zavodlarda qul bo'lib ishlashga avatildi. Bundan burunmi Uighur ayollarining hashar va boshqa og'ir jismoniy emgaklarga selinayotganligi haqida uchur va sinlar oshkorlangan edi. Amerikalik bir istihbarat amaldorining aytishicha, Xitoy istihbarati Amerikada saylangan prezident Jo Baydin va uning umriga bo'lgan ta'sirini oshirishga urinmoqda. Amerika davlatlik axborot idorasining boshlig'i William Ivanina Xitoylarning Baydin umriga yaqin kishilarga ahamiyat berganligini bayon qildi. Ivanina o'zining mavjudligini ilgari surgan ta'sir harakatining intoyin kuchli ekanligini ta'kidladi. Aspen instituti aqlli amiri yig'inida so'z qilgan davlat axborot idorasining axborotga qarshi turish bo'limining boshlig'i Ivanina Xitoylarning Wuhan virusi vaksinasini taraqqiy qildirish va Amerika saylamiga aralashishga urinayotganligini bayon qildi. Amerika Tashqi ishlar ministri Pompeo Shimoliy Atlantik Әһді tashkiloti Tashqi ishlar ministrlari yig'inida Xitoyning Shimoliy Atlantik Әһді tashkilotining manfaatiga tahdid soladiganligini ta'kidlab, ittifoqning Xitoyga qarshi hamkorlashishini talab qildi. Amerika Tashqi ishlar ministrligining yozma bayonotida Pompeoning Shimoliy Atlantik Әһді tashkilotining bosh kotibi Jenis sohibxonlik qilgan Shimoliy Atlantik Әһді tashkiloti Tashqi ishlar ministrlari silliq yig'iniga qatnashganligi bayon qilindi. Bayonotda mundaq deyildi: Mo'l mazmunliq uchrashda ministr Pompeo Xitoy Kompartiyasining ittifoqning bexatarlik manfaatiga elib keladigan tahdidini ta'kidladi va Xitoy Kompartiyasining yomon g'arazlik faoliyatlarga qarshi texnik ko'p hamkorlik o'rnatishga chaqirdi. Yaponiya-Rossiyaning Shimoliy Kuril oralig'iga boshqarilgan bomba mudofaa sistemasi o'rnashtirganligiga norozilik bildirdi. Yaponiya kabinetining bosh kotibi Kato Katsunobu muxbirlarni kutib olish yig'inida Rossiyaning Xokkaydoning shimolidagi Kuril taqim oralidan Etorofo oralig'iga mudofaa sistemasi o'rnatganligiga inkos qaytardi. Kato mundaq dedi: Bu o'rinlashtirish Rossiyaning shimoliy rayonlaridagi harbiy kuchining eshishiga sabab bo'ladi. Bu ahvol davlatimizning orollar haqidagi maydoni bilan sig'isholmaydi va qabul qilg'il bo'lmaydi. Kato naraziliqining diplomatik yo'llar bilan avatilganligini tilga oldi va Etorofoda boshqarilgan bomba sistemasini o'rinlashtirishga qat'iy yo'l qo'ymaydiganligini bayon qilib mundaq dedi: Biz Rossiyaning Yiroq Sharqni o'z ichiga olgan harbiy xohishi va uning bexatarlik jihatdagi oqibatini davomli kuzatamiz.